hijrat yurtida zafarlar atrofni o'rab olgan xushbo'y vahiy quchog'i malaklar ila birga jabroil kelgan chog'i Ta'sis bo'ldi u yerda buyuk irfon o'chog'i bir yonda shonli Badr, bir yonda uhud tog'i qarorgohi nabiydir madinaning tuprog'i ko'ngil u yerda topur shifoni har dardiga u yerdan yo'l topilur rabbimning jannatiga ming salom ming tahiyya u shaharning ahliga Xohling yasrib deysizmi xohling go'zal madina tanlagandir yurt deya habibi adibiga nur gulidir sahrosi nurdir yashil qubbasi malaklarga o'rnakdir ham hazrat hamda afsi abu bakri umari zaynabi va oyishasi bir o'lkaki masjidi go'zal jannat bog'chasi o'sha yerdan yuksaldi jahonga azon sasi madinaning bani nadjor mahallasidagi bolxonali muborak uy uning boshqa uylardan farqli bir ahamiyat qozonishi mumkinligi shu kungacha hech kimning tushiga ham kirmagan edi hatto xonadon sohibi abu ayub xolid ibn zaydning o'zi ham necha soatlar avval bu uyda farishtalar nabiylar sultoni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni kutib olish shodiyonasiga tayyorgarlik ko'rganlarni hayoliga ham keltirmagan bu xonadonda allohning eng oxirgi va eng buyuk payg'ambari mehmon bo'ladi uning bu yerda to'xtashini bu yerda qo'nim topishini bir qaraganda uy sohibi abu ayub istadi ammo haqiqatda buyuk alloh taqdir etgan edi boshini ko'targan holda bir o'ngga bir chapga burilib ilgarilayotgan tuya bu xonadonning ostonasiga o'z xohishi bilan cho'kmagan edi zero nabiylar sarvari bu tuya xususida unga tegmanglar u ma'lum bir vazifaga ma'murdir deb ta'riflaganlar binobarin belgilangan joydan bir qadam ham uyoq bu yoqqa o'tib ketishi imkonsiz edi butun dunyo birlashsa ham uni shu cho'kkan joyidan boshqa bir yerga cho'ktira olmasdi boshiga baxt qushi qo'nganini ko'rib ko'zlari sevinch yoshlariga to'lgan abu ayub tushda ham ko'rilmaydigan bir tolening o'ziga nasib etganini nihoyat his eta boshladi payg'ambarimizga ey rasululloh siz lutfan yuqoriga chiqing men ayolim bilan pastda tura qolamiz dedi ey abu ayub bizga va bizni ko'rgani kelganlarga qulayroq yer pastki qavatdir e'tirozga o'rin qolmadi eru xotin shu kecha rasululloh sallallohu alayhi vasallam joylashgan xonaning ustida qanday yotib uxlashlarini tasavvur etdilar xonaning bir burchagiga qisilib yotishdan boshqa chora yo'q edi ammo ish shu bilan bitmadi obdasta ag'darildi darhol yopinchiq ko'rpalarni suv ustiga tashladilar pastga chakka o'tish xavfi taka pukalarni yozgan edi hech kimga nasib bo'lmagan saodat bu kecha ularga nasib etgan endi qo'ldan kelgancha hurmat va ikrom ko'rsatish lozim bo'lgan bir paytda tepalardan chakka o'tkazib yuborilsa ya axir nabiylar sarvari o'sha zahoti uyquga tolgan bo'lsalarda yo'l charchog'i hali ketmagan edi uyda yopinadigan boshqa hech narsa yo'q edi abu ayub bilan xotini shu kecha necha bor uyg'ondi har uyg'onganida rasululloh sollallohu <laughs> alayhi <laughs> vasallam pastimizda yotibdilar biz bo'lsak u kishining ustilarida bemalol dam olib yotibmiz degan xijolatli tuyg'u hech tinchlik bermasdi tong otgach rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yana yuqoriga chiqishni taklif etishdi rasuli akram sollallohu alayhi vasallam yana ayni javobni berdilar bu kez abu ayub odob iymon va vijdon azobidan sizib chiqqan bir ifoda bilan siz pastda qolarkansiz biz yuqoriga chiqa olmaymiz ey rasululloh dedi bu samimiy ifodalar o'rinlar almashishi uchun go'zal bir vosita bo'ldi nonushta qilindi quyosh bir miqdor ko'tarildi bani najor oilalaridan yosh yosh qizlar daf childirma chalib bir ovozdan najor qizlarimiz biz ne baxt ne saodat qo'shni bo'ldilar bizga payg'ambar muhammad sallallohu alayhi vasallam baytini o'qiy boshlashdi nabiy akram sallallohu alayhi vasallam tashqariga chiqdilar kulimsiragan holda sizlar meni yaxshi ko'rasizlarmi deya so'radilar ha ey allohning rasuli yaxshi ko'ramiz degan javoblar yangradi allohga qasam men ham sizlarni yaxshi ko'raman vallohi sizlarni sevaman alloh shohid ko'nglim sizlar bilandir dedilar sarvari olam sallallohu alayhi vasallam to'lqinlanib rasululloh sallallohu alayhi vasallam ziyoratga kelganlar bilan ko'rishdilar madinani aylangani ko'chaga chiqdilar o'rin bo'ldi deguncha do'stlariga islom dinining ahkomidan og'iz ochardilar bu orada yahudiy olimlarning kattalaridan abdulloh ibn salom ham rasulullohning suhbatlarini eshitib qoldi ey insonlar oralaringizda salomni va salomlashishni yo'lga qo'ying mehmonlaringizga ikrom ko'rsating qarindosh urug'ingizga hurmat bilan muomala qiling hamma uyquga ketsa siz allohga ibodat qiling salomatlik ila jannatga kirgaysiz der edilar u zot so'zi go'zal dilbar nutqi viqorli bir shaxsiyat edilar abdulloh u yerdan ketar ekan ichida tipirchilagan bir tuyg'u tilga kirdi bu chehraning egasi yolg'onchi bo'lolmaydi o'sha kecha huyay va abu yasir ismli ikki yahudiy aka uka uylariga so'lg'in bir holda qaytishdi boshlari egik qo'llari tolg'in iyaklari osilib ketgan go'yo dahshatli bir narsa ro'y bergandek yo biror noxush xabar olgandek yoki haqoratlangandek kuyangning qizi safiya har oqshom otasini yo'ldayoq qarshilar quchog'iga otlar edi bu oqshom ham uzoqdan ko'riboq chopqillab keldi ammo otasi go'yo hech narsa ko'rmaganday yonidan o'tib ketdi ichkari kirishdi sassiz sadosiz o'tirishdi vaqt hiyla o'tdi lekin ko'zlaridagi so'lg'inlik o'zgarmadi nihoyat abu yasr tilga kirdi boshini ko'tarmasdan yerdan ko'zini uzmay so'z boshladi seningchi o'sha odam haqiqatan shumikan huyay g'amgin kin aralash ohangda javob qildi aslo ham yo'q mutlaqo o'sha ya'ni uni tanidinga? a aminmisan shunga ha xo'sh endi nima qilish kerak deb o'ylaysan biror fikring bormi dushmanlik va kin dedi Huyay. to o'lgunimcha o'ligim bilan mozorga kirgunimcha kin va dushmanlik qilaman shu yerda gapi uzildi safiya ham bu gaplarni eshitdi lekin hech narsa anglamadi o'lgunimcha <unmuchim> dushmanlik qilinadigan odam kim edi uning gunohi ne otasiga amakisiga yoki oila a'zolariga nima yomonlik qilgan u kim bu odam otajon bizga nima yomonlik qildi safiyaning ko'zlarida shu savollar yozilgan edi bu ko'zlar biroz so'ngra amakisiga ham tikildi ammo javob topmadi otasidan amakisidan sado chiqmadi qani qovoqlari ochilsa aksincha tishlari g'ijirlar hamon huzursiz bir holatda edilar sofiya bu vaziyatda biron javob olish imkoni yo'qligini angladi oradan kunlar o'tdi safiya uylariga kelgan bir necha yahudiy bilan otasining suhbatlarini eshitib qoldim tushunishicha shaharlarga bir payg'ambar kelgan makkada uni sig'dirmaganlari uchun Avs va Hazraj qabilalari uni bu yoqqa taklif qilishibdi hozir bani Najjor mahallasiga ge o'rnashgan emish mehmonlardan biri ko'pdan beri kutayotganimiz payg'ambar shu emasmi dedi huyay yuragi siqilgan holda ha o'sha dedi nimaga unda jim turibmiz nega darhol iymon keltirmayapmiz qachondan beri arablarni u bilan qo'rqitayotgan edikku huyay unga anqovlik qilma deganday ma'noda bu odam xorun payg'ambarning naslidan emas ya'ni sen o'ylayotgan yahudiylardan emas biz esa o'z naslimizdan dinimizdan bo'lmagan payg'ambarning ketidan ergashmaymiz dedi shivir shivir shu tariqa davom etdi asat ibn zurora kelganini xabar qilishgan edi nabiyi akram sallalohu alayhi vasallam uni eshikda kutib oldilar marhamat ey asat ichkari kir asat bir sadr keltirgan ekan shunga ishora qilib buni siz uchun yasattirdim ey allohning rasuli ustida yotib istirohat etarsiz deudim dedi rasululloh sallallohu alayhi vasallamning chehralariga quvonch alomatlari indi hadya rasulullohni sevintirganini ko'rib as'adning ko'zlari yoshlandi saidul anbiyo hazratlarining bunday arzimas xizmatga shu qadar mamnun bo'lishlarini kutmagan edi ammo payg'ambarimizni xursand qilgan narsa moddiy qiymati jihatidan arzimas bo'lmish sadr emas balki uni yasattirib hadya qilgan insonning samimiyati va nozik tuyg'usi edi sadr saj daraxtidan yasalgan xurmo novdalari ila to'qilgan ustiga bir bo'yra solingan samimiy va xolis niyatda qilingan bu hadyadan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqiqatdan juda ham xursand bo'lgan edilar shu kundan e'tiboran to umrlarining oxirigacha as'addan aziz esdalik sifatida shu sadrda uxladilar abu ayub bilan xonimi xonadonning muborak mehmoniga taom tayyorlab dasturxon tuzashar ortgan qisminigina barokat tilab o'zlari yeyishar edi boshqa mo'minlar ham qarab turishmadi ular ham pokiza niyat ila ovqatlar tayyorlab abu ayubning uyiga keltirishar alloh roziligiga erishish umidida sarvari anbiyoga tortiq qilishar edi ilk safar o'n yo o'n bir yoshlardagi bir bola taom keltirdi ey allohning rasuli bu ovqatni onam berib yubordilar deya ma'sum ko'zlarini payg'ambarimizga tikib ostonada turib qoldi oting nima deb so'radilar rasululloh zayd ibn sobit ertangi kunning buyugi zayd allohning kitobini ilk bor rasman qog'ozga tushirib islom ummatiga abadiy xotira qoldiradigan zayd rasulullohning sahobalari orasida hazrati abu bakr va umarlardan roziyallohu anhu ilk bora qur'onu karimni bir joyga to'plash yozish vazifasini olishga loyiq ko'rilgan zayd so'nggi nafasigacha bu saodat tojiga dog' tushirmay yashaydigan va ertaga robbil olamin huzuriga xatla bitilgan ilk quron bilan boradigan sharafli inson keltirgan ovqati sutga non to'g'rab va saryog' solib tayyorlangan taom edi zayd u yerdan qalbi mehrga to'lib qaytdi ketidan rasulullohning rahmat va barokat tilab qilgan duolari oliy devonga yetkazildi yaxshi bor zayd asrlar davomida senga ko'ngil to'la hurmatlar va salomlar yetib tursin payg'ambarlar imomi sollallohu alayhi vasallam bismilloh deb endi taomga qo'l cho'zgan ham edilarki saad ibn uboda tirit bilan qaynatma go'sht olib kelib qoldi rasululloh sallallohu alayhi vasallam abu ayubning uyida ekanlar hamma qo'ldan kelganicha izzat ikrom qilgisi kelar payg'ambarga xizmatlarini taklif etishar allohdan rahmat va barokatlar tilashar edi bir kuni abu ayub idishni olgani kirib xonimi tayyorlab bergan sarimsoqli taomga rasululloh qo'l tekkizmaganlarini ko'rdi rasululloh sallallohu alayhi vasallam izoh berdilar ichida sarimsoq bor ekan abu ayub payg'ambarimizning nima demoqchi ekanliklarini to'la tushunmadi sarimsoq harommi ey rasululloh deya so'radi xavotirlanib yo'q ammo men yemayman chunki men sen ko'rmaydigan va gaplashmaydigan jabroili amin bilan ro'parama ro'para so'zlashaman dedilar shundan keyin rasulullohning dasturxonlariga piyozli va sarimsoqli ovqatlar qo'yilmadi hijrat safari chog'i o'rkachida rasulullohni keltirgan tuya mutlaqo bir farishtaning buyuk bir ehtimol ila jabroili aminning idorasi ostida edi kelib cho'kkan joyi esa koinot egasi tomonidan Masjidi nabaviy sifatida tayin etildi buyuk mavlo payg'ambarlar imomining sallallohu alayhi va sallam shu yerda ibodat qilishini muborak vujudining shu yerda qolishini xohlagan edi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir kuni madina kattalarga tuya cho'kkan maydonni ko'rsatib masjid qurish uchun sotib olmoqchi ekanliklarini aytdilar muos ibn afro bu yer mening himoyamdagi sahl va suhayil ismli ikki yetim bolaga qarashlidir men ularning ko'nglini olaman bu yerni esa alloh rizosi uchun beraman dedi bu taklif qabul etilmadi madinaliklarning hatto maydon egalari bo'lmish yetim bolalarning samimiy takliflari ham rad etildi hazrati abu bakr roziyallohu anhudan qarz olib yerning haqqini berdilar shunday qilib rasuli akram sallallohu alayhi va sallam bir masjid qurish uchun ozgina yerni ham pullariga sotib oldilar muoz bilan do'stlarining takliflari moddiy jihatdan rad etildi lekin ish bu bilangina bitmas edi bundan bu yog'i endi qalblarning asroridan voqif bo'lgan buyuk mavloning yo'rig'i ila boshqariladigan ma'naviyat olamidagi muomala unga ko'ra yuritiladigan bo'ldi alloh taolo bu taklif egalarining maqsad g'oyalarini bilardi maydonni bizdan hadya sifatida qabul eting deyayotganlar bu so'zlarni til uchida aytyaptilarmi yoki ya chin ko'ngildan aytyaptilarmi takliflarga oliy devonda shu tomondan qaraladigan shu jihatdan baho beriladigan bo'ldi masjid quriladigan maydonda bir necha tup xurmo bor edi kesildi ilgari u yerga ko'milgan bir ikki mushrikning qabri ochilib suyaklari boshqa joyga ko'chirildi yer tekislandi bir yondan g'ishtlar quyila boshlandi rasululloh madinani sharaflantirgan ilk kunlarda musulmon bo'lganlardan biri ummu sulaym xonim edi eri molik islomni qabul etmadi o'n yoshga qadam bosgan bir o'g'illari bo'lib ismi anans edi ummu sulaym yolg'izgina anasining ham islomga kirishini istardi haqiqiy ma'noda odam bo'lishini orzu qilardi shu sababdan unga shahodat kalimasini aytirishga muhammad allohning quli va elchisi ekaniga ishontirishga harakat qilardi eri molik bundan norozi edi o'zi ummu sulaymning musulmonlikni qabul qilganiga qarshi endi o'g'ilchasini ham shu yo'lga yetaklayotgani sabr sabrkosasini to'ldirdi o'g'limning e'tiqodini buzma dedi xotini bunga javoban men uning e'tiqodini buzmayapman dedi eru xotin orasida chiqqan murosasizlik oxiri borib janjalga aylandi baqir chaqiru so'kishlardan keyin molik uydan chiqib ketdi ittifoqo yo'lda bir dushmaniga duch kelib urishib ketishdi va molik halok bo'ldi anas yetim ummusulaym beva qoldi ummu sulaym islomni qabul qilishiga qattiq qarshilik ko'rsatgan erining o'limiga ko'p mahzun bo'lmadi faqat bundan buyon dinining buyruqlarini bemalol ado qiladigan va bu masalada unga hech kim to'sqinlik qilmaydigan bo'ldi bu orada rasululloh sollallohu alayhi vasallam tutingan o'g'illari zaydni abu roviy degan bir madinalik bilan qo'shib yo'lga chiqardilar ular makkaga borib u yerda qolgan bola chaqalarini olib kelishlari kerak edi abdulloh ibn salom makkadan kelgan aziz mehmonni bir martagina ko'rgan suhbatini olgan qalbida kenglik va rohat his etgan edi bir muddat kutdi taraddudlandi ammo kunlar o'tgan sayin u zotga tobora yaqinlik sezaverdi bugungi ishni ertaga qo'ymaslik kerak ayniqsa bunday muhim bir masalaga loqaydlik qilish yaxshilik keltirmaydi otasining va bobosining eshigini qoqib qani yuringlar endi degan ajal bir kuni yana kelib qolsa ey voq degan bilan ish bitmaydi qabohat faqat o'ziga oid bo'ladi qat'iy qarorga kelish uchun bir borib ko'rishing kerak ey ibn salom dedi o'ziga va o'ychan odimlar ila yo'lga tushdi anchadan beri so'nggi payg'ambarning zuhr etishi kutilmoqda edi u zot madinaga ko'chib kelmaslaridan oldinoq juda ko'p sifatlarni tavrot orqali tanirdi shaharga kelgan kunlari uni olomon orasida ko'rdi qalbida bunday odam yolg'onchi bo'lmaydi deb qanoatlandi ikkinchi bor ko'rganida va so'zlarini eshitganida bu qanoati yanada mustahkamlandi qabiladoshlari bo'lmish yahudiylarning bu ishga qarshi chiqishlarini bilardi o'zlaridan bo'lmagan payg'ambarga ikki dunyodayam ishonmasliklari aniq bir necha yil avval tavrotni o'qigan otasi salomning chiqadigan bu payg'ambar xorun avlodidan bo'lsa unga iymon keltiraman va uni qo'llab quvvatlayman aks holda inkor etaman degani hanuz xotirida ehtimol otasi bu so'zni o'g'liga ertaga tutishi lozim bo'lgan yo'lni o'rgatish uchun so'zlagandir otasi allaqachon hayotdan ko'z yumib ketdi tirik bo'lganida ham iymon keltirmasligini o'sha vaqtda ma'lum qilgan lekin bu kelgan kishi haqiqatdan payg'ambar bo'lsa unga iymon keltirmaslik qandoq bo'larkin yillarcha tavrot o'qidi agar tavrotni o'qish unga qaysarlik va inkor keltirsa bila turib haqqa qarshi chiqishni o'rgatsa tavrot o'qimaydigan johillardan ham johilroq sanalmaydimi hech bir ahmoq bila turib o'zini olovga tashlagan odamdan ham ahmoqroq bo'lolmaydi axir ishni tez hal etgani ma'qul yahudiylarning tazyiqi boshlansa balki bunday muhim masalani hal etolmay qolishi mumkin hisob kuni janobi haqqa yahudiy qavmdoshlarimning so'zidan chiqolmadim shuning uchun iymon keltirolmadim deydimi aqldan bo'ladimi shu ish shoyad bugun kelgan kishi payg'ambar bo'lmasa masala o'z o'zidan hal bo'lardi abdulloh ibn salom mana shunday o'ylar og'ushida abu ayubning eshigi oldiga kelib qoldi mehmoningiz bilan ko'rishmoqchiman dedi nabiy akmal sollallohu alayhi vasallam hazratlariga xabar berildi abdullohni ichkariga da'vat etdilar hol ahvol so'ralgach abdulloh asl maqsadga o'tdi yo muhammad sen payg'ambarlikni da'vo qilyapsan izn berasanmi bir necha savol bersam xohlaganingni so'ra dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomat alomatlaridan birinchisi nima insonlarni sharqdan g'arbga suradigan otashdir jannatga kirganlarning ilk yemishi nadir baliq jigarning osilib turgan qismi bola nima uchun otaga onaga tortadi erkak suvi ayolnikidan o'tib ustun kelsa bola otaga ayolning suvi erkaknikidan o'tib ustun kelsa onaga tortadi har uch savolga olingan javob ibn salomni to'la qoniqtirdi abdulloh yana ko'plab savol berishi mumkin edi chunki oxirgi payg'ambar sifatlari haqida anchagina ma'lumotga ega edi ammo insof bilan qaraganda shuning o'zi ham kifoya edi boshqa narsa so'ramadi men guvohlik beramanki yo muhammad siz allohning rasulisiz dedi de. rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yuzlarida mamnunlik nishonalari paydo bo'ldi hanuz yo'l charchog'idan forug' bo'lmagan edilar desa bo'lardi tavrotni o'qiyverib suv qilib ichib yuborgan bir yahudiy olimi o'z istagi bilan kelib iymon keltirishi butun charchoqlarni tarqatib yubordi abdulloh uyiga qaytib oila a'zolarini to'pladi sizlarga yashirin va muhim xabarim bor dedi qarindosh urug'lari sergaklanishdi nima ekan u hayotimning eng muhim va eng saodatli qarorini berdim tinchlikmi allohning oxirgi payg'ambari bilan tanishdim va uning dinini qabul qildim rostdanmi deb ajablandi ammasi albatta rostdan qanday qilib musoning dinini tark etding allohning g'azabidan qo'rqmaysanmi men muso payg'ambarning dinini tark etganim yo'q aksincha uning amrini va ummatiga qilgan vasiyatini bajo keltirdim bu kelgan payg'ambarni muso eng so'nggi keladigan payg'ambar deb mujdalagan edi unga iymon keltirish bizning vazifamizdir agar iymon keltirmasak tavrotning hukmini poymol etgan bo'lamiz hamda muso payg'ambarning vasiyatiga amal qilmagan bo'lamiz yaxshilab tekshirdingmi tag'in adashayotgan bo'lmagin tekshirdim ammajon sinab ham ko'rdim boz ustiga uni ko'rar ko'rmas eski qadrdonimday tanidim munozara ortiq davom etmadi o'sha kuni kechki ovqatga abdullohning uyiga yig'ilganlarning hammasi yangi dinga islomga kirdilar abdulloh u kecha bir tush ko'rdi tarifi bitmas darajada keng va ko'rkam bir bog' bog' o'rtasida bulutlarni teshib o'tguday bir ustun qad rostlagan o'zi ham bu ustun tagida turgan emish bir sado eshitildi qani shu ustunga chiq men bunga chiqa olmayman bu orada o'rtada bir yordamchi paydo bo'ldi abdullohning libosidan tutib ko'tardi abdulloh uning vositasida bemalol yuqoriga chiqa boshladi chiqdi chiqdi nihoyat tepadagi tutqichga yopishdi va mahkam o'rnashib oldi ayni sado yana bu tutqichni mahkam ushla dedi uyg'onganida qalbida huzur halovat his etdi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga shoshildi ko'rgan tushini ipidan ignasigacha hikoya qilib berdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga kulimsirab tushini tavil etdilar bog' islom dinidir u ustun islom ustunidir yopishganing tutqich esa to o'lguningcha islomda qolishingga alomatdir deb mujda berdilar kechagi muhim qarorining naqadar to'g'ri va o'rinli ekani ma'naviy olamda ham tasdiqlangan edi abdullohning ko'ngli huzur va sukunatga to'ldi ilmining foydasini ibn salom shunday ko'rgan edi o'sha kunlari nozil bo'lgan bir oyatda kufr keltirganlar sen payg'ambar emassan deydilar aytginki sizlar bilan mening o'rtamizdagi davoni hal etishga allohning shohidligi va kitob ilmidan xabardor kishi kifoyadir deyiladi Ra'd surasi 43 oyat ayet. bu oyatdagi kitob ilmidan xabardor kishi deganda abdulloh ibn salom va u kabilar nazarda tutilganiga shubha yo'q. Makka rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu shaharni tark etganlaridan beri u kishidan tuzukroq xabar ololmagan ikki qizlari bir kecha eshiklarning ohista sasla taqilayotganini eshitdilar shu qadar ohistaki eshik qoqayotgan odam go'yo qo'shnilar eshitmasin deyayotganday edi opa singilni birdan hayajon qopladi tun yarmida kim ham kelishi mumkin bir birlariga tikildilar va eshikka yaqinlashdilar kim u deya so'roqladilar men zaydman shivirlab aytilgan bu kalimalar opa singildagi qo'rquvni bir onda ketkazdi ko'ngillarini sevinch qopladi ovoz egasini darhol tanidilar eshikni ochdilar qalaysizlar ummu gulsum fotima yaxshimiz ey zayd o'zing ham omonmisan otamdan nima xabar bor zayd janobi rasululloh sallallohu alayhi vasallamning salomlarini yetkazdi o'zlarini madinaga olib ketmoq uchun kelganini tushuntirdi nihoyat yaxshi xabarlar keldi ko'ngillarga suv -tik sepildi tayyorgarlik uzoq cho'zilmadi ummu gulsum fotima payg'ambarimizning xotinlari savda enaga zaydning xotini ummu ayman o'g'li usomalar hozirlik ko'rib tez orada yo'lga chiqildi boshqa tarafdan abu bakrning o'g'li abdulloh onasi va singlisi oyishani olib ular ham madina sari yo'l olishdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam madinada yashay boshlaganlariga bir oy bo'lganida qubo qishlog'idan eski tanishlari bir necha musulmonlar kirib keldi yuzlarini g'am bosgan ko'zlarida mag'zunlik odatda do'st do'stni ko'rsa sevinadi ammo do'sti g'am tashvishda bo'lsa qanday sevinadi odam salom bo'lsin sizga ey allohning payg'ambari sizlarga ham salom bo'lsin ey qubolik mo'minlar achchiq xabar bilan keldik yo nabiyalloh kulsum ibn hidm vafot etdi haqiqatdan ham achchiq xabar edi bu xabardan rasululloh sollalohu alayhi vasallam g'amgin bo'ldilar quboda kulsumning uyida mehmon bo'lgan edilar birodarlarini olib tezda yo'lga chiqdilar kulsum ko'p mushriklar qatori umrini butparastlikda o'tkazgan sochlarini butga sajda qila qila oqartirgan odamlardan edi ammo hayotining oxirgi yilida makka taraflardan esgan shirin bir shamol unga yangi bir hayot va ruh hadya qildi bu shamol uning ko'zlarini ochdi kechgacha -kech oldida bosh qo'yib ibodat qilgan butlari biror iloh bo'la olmasligini ular oddiy tosh yoki quruq yog'ochgina ekanini angladi so'nggi yil pushaymonlik yili bo'ldi o'tgan kunlarining zarar ila ziyon ila o'tganini faqat shahodat kalimasini aytgan onida makkadan esgan shirin shamolning hidini jigarlariga singdirganidan keyin angladi o'zini yaratgan rabbini o'ylamasdan hayot kechirganini tan oldi shu kunga qadar iloh deb bilgan butlariga haqorat nazari ila qaramaguncha rohat qila olmasdi sindirib parchalamaguncha huzur topa olmasdi o'lim kunining asta sekin yaqinlashib qolganini o'ylashi uni ko'zlarida yosh ila rabbining ulug' dargohiga olib ketdi juda ko'p kishilar xurrak otib uxlayotgan soatlarda mag'firat tilab yolvorishlar ila ingrab turdi mehmonnavoz bir zot edi musofirlarga ikrom qilib xushlanadigan yo'lovchilarga yordam berib huzur topadigan bir tabiat sohibi edi ammo bir kuni kelib olamlarning sultoni payg'ambarlar imomi ham uning uyida mehmon bo'lishini hatto xayolidan o'tkazmagan edi lekin taqdir bu yo'lda ko'rindi dunyo va oxiratning tanho janobi uning eshigiga keldi qariyb ikki haftacha bu uy rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nafaslari ila muborak borliqlari ila yangidan insho etildi koinotning qalbi bu uyda ura boshladi kulsum bir juma kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni madinaga kuzatarkan hayotining oxirgi oyini yashayotganini bilmagan edi albatta bir oy burun kulsum olamlarning sultonini salomat yurti bo'lmish madinaga kuzatgan bo'lsa mana endi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni yana bir salomat yurtiga abadiy huzur va sukunat olamiga malaklarning sherikligi va yo'ldoshligida kuzatib qo'ydilar kulsum allohning rasulini imkoniyati boricha izzatladi hurmat qildi ulug' alloh ham rasuliga ikromda bo'lganini sha'niga loyiq bir shaklda ikrom ila hurmat etajak kutganidan ziyoda e'tibor qilajak ulug' alloh rasuli eng muhtoj bo'lgan onida uni mehmon qilgan ikrom ko'rsatgan insonni unutib mukofotsiz qoldirarmidi bunday bo'lishini hatto faraz ham qilib bo'lmaydi zotan rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz kulsumni xos bir omonating o'laroq oxirat olamiga yo'l qilgin deya rabbilariga murojaat qilar rahmating ila mag'firating ila lutfing va karaming ila muomalada bo'lgin deb yolvorar edilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir oy oldin o'z qo'llari bilan qurgan va qubo qishlog'ining aziz ahliga hadya etgan masjidda rabbilarining huzurida turib ashoblariga imom bo'lib namoz o'qidilar top toza qo'llar top toza ko'ngillar tashigan edi bu masjidning toshlarini bu masjidning poydevorlarida faqat allohga qullik tuyg'usi yotadi erishilmas darajada bir hurmat va sevgi bu muborak binoning poydevorlariga joylashgan edi kulsumni ko'rinishida qora tuproqqa ammo haqiqatda jannat bog'laridan bir bog'chasiga o'z qo'llari bilan ko'mgan rasuli kibriyo mag'zun bir ko'ngil ila quboni tark etdilar qisqa bir vaqt tanish bo'lishdi ammo abadiyatga qadar unutilmaydigan bir xotira qoldi kulsumdan kulsum jazo va hisob kunida rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida qubodagi uy sohibi o'laroq munosib joy oladi inshoalloh